Qalaymagan kiyipmi kelishgan obrazga erishgili bo'lamdi? Javobi bo'ladi. Bu dal 631 rang moslashtirish usuli. Buningda oldi bilan bir qor kiyimni 3 bo'lakka bo'lib olamiz. Oltining vakillik qildig'ini bo'lsa asosiy rang. 3 bo'lsa yordamchi rangga, 1 bo'lsa zinnat rangi vakillik qiladi. Mushu bo'yicha moslashtirsak, kostyum butun kiyimning 60% ni egallagan asosiy rang bo'ladi. Sus ko'k rangli ko'ylak 30% ni egallagan yordamchi rang bo'ladi. Qahva rangli shlapa 10% ni egallagan zinnat rang bo'ladi. Qarmoqqila nihoyat yuqori sifatlik. Yana biri yeshil rangli katakchi gullik kostyum 60%. Xona pasondagi mayka 30%. Ichiga moslashtirgan oq ko'ylak 10% ni egallagan. O'xshashli oliy darajalik ko'rinadi. Yana moslashtirib boqayli. Qora ko'k rangli ishton 6 ulush. Sus ko'k rangdagi yo'lliq ko'ylak 3 ulush. Ustiga ortib olgan oq popayka 1 ulush bo'ladi. O'xshashli oddiy ham yarashimliq. Bu dal biz davatgan 631 rang moslashtirish usuli. Sizning shunday kiyib sinab boqqingiz keldimi? Yuqorida so'zlanganda kostyum burulka lozim bo'lsa, men bilan aloqalashing. Sizga chiroyli parqur kostyum burulka laylab beraman.